Mana, bular ketdi. Передний мост sensan xotin, задний mostdir kamina. O'g'il qizlar ramamizdir, uy joyimiz kabina. Men sen uchun diska bo'lsam, sen men uchun balonsan, pulim tiygan pravayu texpasport ham tallonsan. Xotin emas menga jonim bir umrlik bagajsan. Kunduz yurar yo'lim bo'lsang, kechasiga garajsan. Akkumulyator mening qalbim sensan eski svicha, bor kuchimni sarflayapman sendan iskra chiqquncha. 10 yil oldin bizni uyga podsolidor kelganding. Zaks degan joyda menga оформление bo'lganding. Apkatkadan yaxshi chiqding, sendan juda ko'nglim to'q. Sal eskiroq bo'lsang hamki boshqasini olgim yo'q. Ro'zg'or degan bazamizga sen o'zingsan dispetcher. Kecha biroz xafa qildim, xotinjon endi kechir. Endi xotin yarashaylik, kel yonimga kela qol, radiatorday qaynamay gaplarimga quloq sol. Bu ro'zg'orni tebratishni ruli seni qo'lingda. Qoidani buzar bo'lsang, men gayman yo'lingda. Narushение qilar bo'lsang, yo'llaringni to'saman, pravangni tortib olib, taloningni teshaman. Shuning uchun atrofimda ventilyator bo'lib tur. Buzilmayin tez-tez meni texosmotr qilib tur. Ero xotin har doimo bir blokda bo'laylik, gilza porshin kolso bo'lib, tinch va totuv yashaylik. Tushdimi?